Yo yo, WhatsApp do'stlar, sizlar bilan Azizbek Minecrafter 01 bilan Asadbek Minecrafter 01. Bugungi videomizda bomj hayoti bo'ladi. Ikkalamiz ham bomj bo'lamiz. Короче, hayot, mana shu bomj hayoti. Salomlashib qo'y obunachilar bilan. Hello do'stlar, biz bilan har doimgidek Asadbek Minecraftdan bir do'stlar, bu siz bilan birgalikda akam aytgan narsani o'ynaymiz. Qani, ketdi. Go! Hozirdanoq like va подписка bosib qo'yishni unutmaymiz. Bugungi videomiz boshlandi. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. Yo, WhatsApp. Turdingmi? Tezroq tur, ey. Ertalab bo'lib ketdi. Men Давай. Tomorqani chopib kelaman. Sen ungacha biror nima qilib tur. Nima qilaman, bu yerda hech narsa qolmagan, aka. Bilmayman, biror nima qilarsan. Ovqat yeb olay. Так, tomorqani chopamiz. Ovqat olaman. Так. Tomorqani birin-ketin chopib chiqish kerak. Ovqat kerakmi, ovqat? Ovqat? Ha. Yo'q, hozircha qornim to'q. Lekin biz bu yerda 2 oyligini to'lamaganmiz. La'nat. Ha, hali tomorqani kreditini tuga, ey, to'lash kerak. Biz buni kreditga olamiz. O'z qo'ylarni ham o'ldirib bo'lmaydi. Qo'ymisan, qo'ydi u. Boyvachcha. Xullas, hayronman. Qana, biznes ham qilolmaymiz. Bilmadim. Qo'yda aybdor. Xullas, man bu yerda men o'tiraman. Kimdir Так, ovqat berib ketar. Zumradmi? Да, to'g'ri qilasan. O'tiraman men mana shu yerda gulim bilan. Так. Birinchi o'rinda mana shuni qo'yib qo'yamiz. Tomorqani chopib Hech kim qo'ydik. o'tmayapti bu yerda. Buqam yo'q bu yerda. Mayli, gulni olay. Так. Narsa ham Bironta o'xshamaydi. Biznes boshlasak-chi? Qanaqa biznes? Biz Bir bomj tiyin ham bo'lsak. yo'q lekin. Hatto. Ey, yotog'imdan chopay. Qoch. Xullas, ovqat joyda pulni ham to'lash kerak. Endi nima Men to'lab qilamiz? kelay endi men. To'lab Chop. kelay. O't. Ay, xullas, kechir. Kechirsin. Xullas, mana shularni olaman, men ketdim. Mana oling. Xullas, mana, mana bilan mana. Ha, bo'ldi, to'g'ri, to'g'ri. Biz kreditini faqat hamma pul bilan to'lasa, biz mana shunga kelishganmiz. Yarmini, mana shuni yarmini beramiz, короче, unga. Qancha O'zi qani edi? bo'lsa, yarmini o'shani, yarmini unga Ha, beramiz. men Короче, ketdim. tushungan bo'lsanglar kerak. Так. Men borib kelay. Qo'y. Va, va, tushib ketdim. Voy la'nati. Voy la'nati. Tamom endi. Xullas, Xudo yig'ishtirib nima olamiz. qilasan? Kimniki bo'lsa ham mayli. Так, endi Kimdir biznes o'ylab topish kerak. Biznes, biznes. Так, o'rtog'imizdan so'rab ko'ramizmi? Go, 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 o'rtog'imizdan so'rab ko'ramiz. Так. Shuni ham menga Sal qoldi, tomonlatsin tushib bular. ketishimga bu ham. Ha. Men to'lab kelay. Yo'q, ovqat topolmayapman. Ovqat topib olay. Chunki qorin ham och. Ovqat ham tugaydi yaqinda. Xullas, mana. Qo'y yuribdi, qo'y. Xullas, bir oyligini to'lashimizga kerak bo'lib qoldi. Shunda mana, kechirasiz, mana. Ana, Короче, to'layapti. mana, Так, biz ovqat olamiz. Mana. Rahmat, endi Так, endi nima 2 oyligini ertaga to'laymiz, chunki hali ovqatga ham, o'zimizga ham yetmayapti ovqat. Bo'pti, bay bay. Bo'pti. Короче, так, endi nima qilamiz? Albatta, biznes boshlash kerak. Biznes. Yana qanaqa biznes? Qarz olsak-chi? To'xta, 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 qara, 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 qara. Men mana o'g'irlab oldim, qara. Shu zo'r-ku. Zo'r, zo'r, zo'r. Zo'r, zo'r, zo'r. Men ketdim. Omad, omad, omad. Men uyga ketdim. Так. Bitta o'rtog'imiz bo'lardi-yu, Anvar degan. Ha. O'shandan so'rasakchi? Go'mi Aytib qo'yaman so'raymiz. faqat. Go o'rtog'imizni qidirishga. 1, 2, 3, let's go. Yo, WhatsApp, Anvar, yaxshimisan? Bu yoqqa qara, bu yoqdaman men. Ey, menga gapirasan. Ey, men senga gapiraman, ey. Короче, Anvar, yaxshimisan, yaxshi yuribsanmi? U boy bo'lib ketibsanmi? Yaxshi. Короче, menga qarz berib tura olasanmi? Men menga qarz berib tura olasanmi? Ne yuritmoqchiman magazinga. Короче, o'zing tushungandirsan, qarz berib tur. Ha, mayli. Uni uyda turibdi, mayli olaver, tushundingmi? Tushundim, tushundim. Kibrlanmasdan gapir, Anvar. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Rahmat. Uyi qayerda edi? Mana shu yerda. Mana man bu yerda. Ha, bumi? Anvarinas Lolinas. Так. Tomosha bo'lib ketyapti. Ye! Anvardan brainrot yasab yubording. Ey! Nima bo'lyapti? Bo'ldi. Rolik. Oho. Oh, oh. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, yo'q, o'zimizga keraklisini olamiz, keraklisini. Bo'ldi. Yo'q, 30 yetadi atak. Mana. Eh? Qo'yib qo'y. Bo'ldi. Qo'yib qo'y, hammasini qo'y, hammasini qo'y. 16 dan olib qolay. Qo'y, Xullas 16 ta oldim deng. qo'y. Xullas. Bir sakkizta. Tag'in endi nima aytdi? 30 ta bor. Qanaqa qilib ko'payib ketib qoldi u yerda? Xullas e'tibor bermaymiz, men 8 tani oldim. Qanaqa ko'payib ketib qoldi? Xullas biz undan Voy. qarz olmadik. Anvar, sendan qarz olmadik. Короче, o'sha yerda turibdi, bilmayman, баг bo'ldi. Короче, salomat bo'l. Anvar. Ketdik, ketdik, ketdik. U qanday bo'lib qoldi? Баг bo'lib qoldi Uyga negadir. kirib ketdi, u qidiryapti u narsasini. Баг bo'lib qoldi. Bo'pti, mayli. Так, mana shuni sotib olamiz. Go, go. Qani? 8 tani u tomorqamizga to'lab qo'y, tushundingmi? Mana shu yerda Uy изумруд olmayman. yo'q, yo'q, WhatsApp, короче, mana shu egasi kim? Mana shu egasi. Mana, mana, mana. Ikkalasimi? Yo'q, Hasan Husanmi bular? Mana shu urganim. E bular, yo'q, bu emas, anavi edi, adashmasam, mana bu. Ke, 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 mana, mana, mana. Mana shu egasi sen bo'lasanmi? Ha. A, sen bo'lsang, короче, senga mana shu, mana shu, ey, to'xta, to'xta. Bu yerda 30 ta-yu. Mana shu yerda nechtaga to'lash kerak o'zi aslida? Ey, men senga gapiryapman, ey, bu yoqdaman, men bu yoqdaman, ey. 20 ta. Yaxshi, короче, 20 ta to'layman, 1 minut, bir minut. Qo'y, biraman. Ey, bu yoqqa qara, bu yoqqa ber. Так, yaxshimisan? Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqda, bu yoqda ishlab bo'lgani yo'q tomorqangga hali. Yaxshimisan? Suvdan chiq, suvdan chiq. Hozir cho'milib o'lib qolma tag'in, keyin men aybdor bo'lib qolaman. Так. Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ket, ket, ket. Qoch, qoch, qoch. Так. Nima bo'ladi? Hech nima bo'lmaydi. Так, mana shu yerda. To'ladimi? To'xta, to'xta, qarab turing. Так, 20 ta, mana yerda 10 tani olib qo'yginda, Asad. 10 tani olib qo'y. Так, qani u? Qayerga ketib qolaveryapti? Qayerga qochib ketib qoldi, ana? Das o'sha magazin senga deb ketgandir. Ha, mana, yo'q, bu. Shunchalik boy bo'lib ketgan bu. Так, qani? Mana, mana topdim, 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 topdim. O'zi бомж xonada yashaydi. Bu yerda bo'lmas ekan, bu yerda buqam yo'q ekan. Ko'ringanday bo'ldi-da ko'zimga. Так, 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 topaylik, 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 qani? Ya, mana topdim, topdim, topdim. E, va nihoyat topib Mana, bo'larkan-ku. Mana, mana. E, va nihoyat topib Mana, bo'larkan-ku. E, короче, senga ya, tushib Menga ketib faqat qoldi. Bu menga faqat qarayapti-ku. Yo, qara, qara, qara. Mana shu, mana shu yerda egasi sen bo'lsang, короче, men senga 20 ta beraman, mana shu menga o'tdi. Boya kelishganmiz. E, qayerga berdi? E, стоп, стоп. Hozir. Так. E, o'tmayapti. Mana, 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 mana. To'xta, to'xta, o'tmayapti, o'tmayapti. Buzaylik mana buni, buzdim, Hozir buzdim. bir minut. Buzdim. Давай, давай, oldimga, oldimga. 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 Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Ushlab Bo'ldi. turibman Qochib, mana, qochib, uraman hozir. qochib tur. Короче, так, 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 seng bo'ldi. Mana bo'ldi, короче, o'zing olding, men senga to'ladim Mana va bo'pti, bu xayr, yer bo'pti, bizga boy o'tdi. Qani, go, voy. E, mana aytdi. Bunday to'g'rilab qo'yamiz hozirchamga. Voh, dahshat. Endi kirolmayapman. Ey, senlar torlaringga bu yerda. Qoch. Yo'na anu bilan bir ikki gap urush. Wo, wo, wo. Yo'q, Разбор, разбор aytdi. Bizni ko'rib qochib ketib qolyapti. Mayli, короче, da. Nima qilamiz albatta. Endi sizlar to'ldirib chiqish kerak. Mana menda hozir mana Buning uchun 2 kun vaqtimiz ketadi, harakat qilamiz. Let's go. Va bo'ldi, ko'ring, ko'ring. 2 kun uchun 2 kun vaqtimiz ketadi va to'g'rilab chiqamiz. Yo'q, yo'q, WhatsApp, короче, hamma изумруд imiz ketdi. Mana, hamma изумруд imiz ketdi. E. Nechta izmir topib qolding o'zingga? Bittami? Sen o'g'risan-da bitta olib qo'ygansan-da sen o'zingga bitta. Hech yo'q, bitta olib qo'yibdi o'g'ri. Lekin mayli, sabzini sotib oldik. Anvar uydami? Ye, tog'a ketganmi? Keyin bilib qolsa o'ldiradi. Bilmaydi, bilmaydi. Ish qilib qo'ymasin. Bu militsiyalar kelsa men aybdor bo'lmayman lekin. Mer o'g'irladi dedim. Mer o'g'irladi dedim. Bu yerga to'ngib qo'yganmiz, Toming ketgan. Bo'pti, qoch, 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 qoch. Nima edi bu? Obunachilarga tanishtiray, короче. Kartoshka, mana bu to'ngib ketgan. Anvar uydan o'g'irlab chiqibdi. Так, va kartoshka, nonni qo'ydik, rediska. Короче, bir kunimiz yaxshi o'tadi degan umiddaman. Ancha narsani sotamiz degan umiddaman va quyosh. Men buni magazinchilikka qo'yib qo'yaman. Короче, o'zi Siqilib ketdim. Yo'q, sot, sot, buyoqqa, buyoqqa kir. Kir, sotasan, короче, kir. Sotasan, короче. Ha, Men bitta esa- ovqat yesam bo'ladi. Kechqurun men sotaman, ertalab sen sotasan. Tushundingmi? Men miz qilib olmasam bo'lmaydi. Salomat bo'lasizlar. Keyin kechqurun ko'rishamiz. Kamerani o'chiraman. Yo'q, yo'q, va nihoyat yomg'ir yog'di. Kir uyga, yomg'ir yog'di. Yomg'irda shamollab, Yo'qma, yo'q. yomg'irda shamollab qolasan. Kir. Kir uyga. Uxlab qolibman. Kir uyga deyapman, magazinga kir deganim. Magazinda yotoqxona dahshat a do'stlar. Biz buni ham sotamiz. Короче, biz 40 ta изумруд bo'ldi. Asosan ketgani, asosan ketdi, non ketdi. Keyin rediska вообще ketmadi. Kartoshka ozgina ketdi va sabzi ham ketdi. Asosan non ketdi. Sotildi. Non ko'p sotiladi, chunki hammaga non kerak. Va sotildi va zo'r bo'ldi. Bugungi daromadimiz zo'r. Kimgadir ham to'lab to'laylik. Da. Yomg'ir tugashini kutamizmi yo tez uyga borib olamiz o'zimiz uyga? Mana shu edi. To'xta, to'xta. Mana shu yerda yotib qolsak-chi? Baribir magazin bizniki-yu hozircha. Bitta yotoqxona. A, narigisini yugurib borib olib kelasan. Cho'p. Men nari yerda uxlayman, короче. Bo'pti. Men mana shu yerda uxlayman. Magazinchidan so'rang birinchi bo'lib. O'zini yotoqxonasi o'zasi. Yo'q, bu hamma mana shu yerda hamma narsa meniki, короче. Bo'pti, men ketdim. Bo'pti. Ay, ah. Oyog'im og'riyapti. Shu g'alati bo'ladi. Shu g'alati bo'ladi. Короче, uxlaymiz. Do'stlar, shuncha narsani sotib oldik. Ertangi kunga, ertangi kunni o'tkazamiz va ertangi kun shu yomg'ir tinib qolsa yaxshi bo'lardi. Mana shu oynani qaranglar, oynani yomg'ir yog'ib yotibdi tashqarida. Endi nima qilamiz, albatta uxlaymiz-da. Hozir turdim, lekin hozir yana uxlayman. Mana buni uyda egasini qarab turishini. Nima bo'ldi? To'lab qo'yganmiz-ku biz. Bo'ldi. O'zingiz bilmaysizda daromad qilishni. Biz bilamiz-a. Ko'rasizlarmi, bomj hayoti va bomjda millionerga aylanib ketamiz yaqinda. Xayr, ya'ni xayr emas, uxlaymiz. Va nihoyat ertalab bo'ldi, tong otdi, lekin tong otdi, lekin hali ham yomg'ir yog'yapti. Hali ham sundukni ichida narsalarimiz. Voy, qani endi u kelarmikan Asad? Biz o'rindiqda o'tirib turaylikchi. Mana bu yerda kelib qolar. Non yeb turaylik. Kelarmikan u? Cho'pda ertalabdan non dahshat. Kelarmikan? Tez kelsada. Endi nima qilamiz ungacha? Yana uxlaymiz bu yerda. Hazillashdim albatta. Qo'lyapman. Ah, ozgina qol. Uf, jib ketdim. To'xtaylik, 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 to'xta. Tak. Jib ketdim. Va nihoyat, va nihoyat, va nihoyat keldi. Jib ketdim. Yo, WhatsApp keldingmi? Narxni uxlamash kerak-da o'zi. Narxni uxlamash kerak-da. Nari yerdan men jib yotdim. Короче, ну да, to'g'ri. Bugungilikda ham to'lab qo'yaylik. Nimani? Ha, izmurudda. Bugungilikda har kunlikka olganmiz-ku, har kuni 20 dan. Chunki bu daromad zo'r keladigan-ku. Bilasan-ku o'zing, arava to'lash kerak. Qarab tursin, ey, mana buni qara. O'zing qaramagan solyapti, bu yoqqa, bu yoqqa kelgin-da. O'zing qaramagan solyapti. Dahshati. Sekin pul olmoqchi. Juvib ketyapti. Yomg'ir muzda yog'yapti-yu. Qo'l Buyoqqa. qo'ying. Bu buyoqqa. Nima? Mana bu qochib ketib qolyapti. E, e, изумруд ni ol buyoqqa. E, nima bo'ldi senga? Toming ketyaptimi? E, житель, qara. E, qochib ketib qolyapti bu. Ya. Yomg'irda juvib ketgan bo'lsa kerak-da. Urma, urma. Ne bu aylanaveradi bitta joyda? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. E, житель, житель. Aylanaverma. Bitta urganda o'ziga keladi. O'ldirib qo'yma, o'ldirib qo'yma. Bu uramayapman. To'xta. Nima bu aylanaveradi? Короче, aylanayotgan chog'ida beramiz. Bo'ldi. Voy. Bo'ldi, короче, olarsan. Oldi. Короче. Bizga sovg'a. Короче, olsang, berib qo'y. Berdim. Ber. Halol bo'l. Bu skin to'lash kerak bo'lmasa merga arz qiladi. Bu qishloqda haydab yuborish mumkin. Короче, kel. Короче, kel, o'zi oladi bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel, o'zi oladi, короче. Nima? Sevib ketyapsiz. Короче, bugungi videomiz hozircha tugadi. Бомж hayoti birinchi qism va ikkinchi qismga mana shundan keyin 470 ta подписчик bo'lsam, keyin ikkinchi qism bosh ikkinchi qismni olaman бомж hayotini va bugungi videomiz tugadi. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Like va подписка bosib qo'yishni unutmaymiz va Mana shu kartoshka buruni uchun. Mana shu житель kartoshka buruni uchun like va подписка bosib qo'yishni unutmaymiz. Go do'stlar, like va подписка. Urolmayapman. Ana urdim. Ko'rdinglarmi? Like va подписка.